Qizig'i, do'stlar, eng qizig'i, Fransiyada, mana Parijda hamma ko'cha, mana shu здания larni hammasi taxtadan bo'lgan ekan. Ichki karkaslari полный taxtadan ekan. Mana bu ochiq qolib ketgan joyi. Keyin полный ustiga restavratsiya qilib, toshlardan qilingan ekan. Mana bu yerda ochiq здания si bor ekan. Bu mana hayron bo'lgandim, hozir toshlardan bo'lgan ekan. Mana karkasi. Taxtadan ochiq. Qoyil, qoyil, qoyil. Hammasi taxtadan, ustiga restavratsiya qilib, toshlarni yopishtirib chiqilgan ekan fasad qismiga. Man hayron bo'lgandim, buni здания ni qanday qilib toshdan qilgan ekan. Ну, ustiga restavratsiya qilingan ekanda, xullas. Shunaqa, mana старый город dan ketyapmiz. Aylanib. Hop, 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 hop. Shunaqa, mana здания lari, eski shaharlari hammasi, mana arkalari taxtadan, usti yaltiroq, ichi qaltiroq ekanda, xullas. Bu yerda mana qo'g'irchoqlar ham bor ekan har xil. Charli Chaplin ham bor ekan bu yerda bir joyda.